Kış hali öz ornini bahorga bo'shatib bergisi kelmayotgan bo'lsa-da, futbol muxlislari uchun futbol bahori, futbol nafasi asta-sekin sezila boshladi. Mana bugun yangi mavsum arafasida, yangi chempionat kubok o'yinlari arafasida O'zbekiston professional futbol ligasi Superliga jamoalari o'rtasidagi qura tashlash marosimi o'tkazilishini belgilangan. Hozir barcha jamoa vakillari, klub rahbarlari, bosh murabbiylar tashrif buyurishyapti. Birozdan so'ng marosim boshlanadi. Mana shu marosimni o'tganidan keyin biz bir qator jamoaga aloqador insonlar bilan suhbat qilamiz va ularning bu yilgi oldilariga qo'ygan maqsadlari va boshqa masalalarni qamrab olishni niyat qilganmiz. O'zbek futboliga befarq bo'lmagan barcha yaxshilar. Qanchagina mashaqqatli ko'rinish olgan 2020-yilgi mavsum ortda qolib, allaqachon 2021-yilgi mavsum ham eshik ochib turibdi. Bugun mazkur muhtasham zalda o'zbek futboli jamoatchiligi vakillari, Coca-Cola Superliga ishtirokchi klublarining bosh murabbiylari, qoraversa ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokida Coca-Cola Superliganing 2021-yilgi mavsumiga qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi. Demek sportta savaşçı var. Birinci savaşçıda yani ağızdaki türlü savaşçıda sarı rengi savaşçılar içinde 14 kulüp için buradan 14 kere hem çalıştırılıyor. Benim savaşçı türlü savaşçıların içinde 8 kulüp var. Nege 8 türlü savaşçı için hangi cevap verişimiz gerek? Bu kereli yani cüftü mevcut bölgen cemağına. Bunu ötüyle burasıyla başka bir şartlarda bünyatkan farklı var. Bitti regionlu cemağısı. Toplamda 1912'ye büyüden ilişkili var. Turon futbol kulübü, Bırbırgı yakın regiondan, Kaşkadaryo'dan Nasaf Maşal ve Toshkent Broyer'dan Agiyirke Handa Metallurg cemağına. Bize an-anaki kuru, şuna tenge varyan tabiyemiz ki, şu cemağlardan kuru öz maydanada oynasa, kerege rakip cemağı maydanada oynasın.
Demek 6. rakamga faqat 5 jamoa joylaymiz. Superliga jamoalarining yangi mavsumga qur'a marosimi o'z nihoyasiga yetdi. Biz fursatdan foydalanib Andijon jamoasining bosh murabbiyi Otabek G'ulomxo'jayevga murojaat qilmoqdamiz. Otabek, endi qur'ada hamma bilan baribir o'ynab chiqiladi. Kim raqib bo'ldi? U endi bu unchalik qiziqarli savol emas. Birinchi navbatda mana o'tgan yakuniga yetgan yig'inlar sizni qanchalik qoniqish hosil qildingiz? Umuman seleksiya jarayonida o'zingiz xohlagan futbolchilar olindimi? Nima bezovtalar qilyapti murabbiyni yangi chempionat o'yinlar boshlanish arafasida? Abuzizga avvalambor assalomu alaykum. Hozirgi kunda mana bizani so'nggi bosqichimizda xudo xolasa Andijonda bo'ladigan bo'ldi. Seleksiya masalasi bo'yicha 70% desam bo'ladi, ko'nglim to'ldi, lekin hozirgi holatda o'zimni jamoamni hali aytadi-yu mo'ljalda himoya chizig'iga olinmoqchi bo'lgan ba'zi bir tajribali futbolchilar bilan muzokaralar ijobiy amalga oshmagani hisobiga sal bo'lsa ham himoyadan ko'nglim to'qmas. Lekin hozirgi kunda bir shu 2-3 kunning ichida xudo xolasa yaxshi bir himoyachilarni olish taraddudidamiz. Yana kecha legionerimiz Bolgariyadan kelib qo'shildi, ko'rdingiz. Xudo xolasa mana shu so'nggi bosqichda shu 15 kunlikda birinchi turgacha xudo xolasa jamoa o'yin jihatdan ham shakllanish jihatdan ham optimal holatda bo'ladi deb o'ylayman. Faqatgina bular bir-birini chiziqlar bo'yicha bir-birini tushunishga balkim 3-4 ta tur talab qilinadi, lekin umuman olganda jamoa mavsumga xudo xolasa tayyor bo'ladi. Baribir ko'pchilik ishqibozlarni xavotirga solayotgan tomoni nomi chiqmagan o'yinchilar va bir qator mana legionerlarni qo'shilishi, legionerlarni ham masalan chempionat boshlanish arafasida qo'shilishi, bir-birini tushunib ketishda mana hozir o'zingiz ta'kidlayapsiz, ozgina muammolar kelib chiqishi mumkin. Bir-biriga qo'shilib ketishda muammo
tug'ilishi mumkin, lekin inobatga olsak bu legionerlarni o'ziga yarasha top klublarda o'ynaganini, o'ziga yarasha saviyasi yuqori bo'lganini hisobga olsak, bundan cho'chiyotgan joyim yo'q. Hozir ko'pchilik shu savolni beryapti. Siz birinchi emassiz, yoshlar nomi chiqmagan. Lekin qachondir ham shular futbol o'ynash kerak, qachondirga ham qaysidir murabbiy yoki qaysidir jamoa tramplin bo'lishi kerak. Cho'chimayapsizmi bundan? Yo'q, nimaki men sportlarda ham ko'ryapman, gaplashyapman ham. To'g'risini aytaman, yoshi ham yosh deymiz, 19-21 yosh. Menimcha, men ularni yosh deb hisoblamayman. Naborot hozir bularni to'g'ri yo'lga solishim osonroq. I bular bilan unaqa hali pulni aytadi-yu, to'g'ri sarflashdi. Olib nomi chiqqan o'yinchini qalon pul sarflab olib kelasiz, 1 yil o'ynaydi, o'shani ham rezultat qilolmay ketishi mumkin. Lekin bu futbolchilar finans jihatdan ham pul ekan. 2 yil 3 yilga kontrakt tuzib tarbiyalaganingizdan keyin ertaga Anjon orqali ham qaysi futbolchisi top darajaga sotib, azgina bu nima deydi? Jamoada to'g'ri pullarni sarflashga yo'lga qo'yishimiz kerak. Mana yaqinda klub rahbari Jurat bilan suhbatlashganimizda Anjonga mana hozir ham o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, Anjonga futbolchilarni taklif qiladigan bo'lsak, qandaydir klubni imiji oxirgi yillarga tushib ketishi oqibatida futbolchilar rozi bo'lishmayapti. Siz ham bu tomondan qiyinchiliklarga duch keldingizmi? Muzokara chog'ida. Muzokara chog'ida to'g'risini aytaman, Abul Xavsga juda qiyin bo'ldi. Men hech kimni bu yerda qoralamoqchiman, lekin aka Andijonga qo'y. Vaqtida pul bermaydi, vaqtida bunaqa bo'lmaydi. Muzokara 5-6 yil oldingi qarzlarim bor. O'shani undirib bering, unaqa qilib bering. Haliga to'g'ri, endi hali birov uchun biz javob bermaymiz, lekin hozirgi holatda hozirgi rahbarlarni olib borayotgan siyosati, ularni ko'ndirishimiz, keyin haligi ular ham hozir yaxshida, ertaga nimadir bo'lib bo'lib qolsa-ku, baribir Anjon-ku degan savol turadi. Menimcha xudo xolisa bu kelgan insonlar ham o'zimiz ham ko'ryapmiz hozirgi qilinayotgan ishlar, masalan menimcha har kimga emas, men o'ylaymanki Anjon muxlislariga ham, Anjon xalqiga ham, menimcha Anjon klubi tepasiga menimcha eng fidoyi haligi futbol uchun, birinchi futbol uchun, ikkinchi uchun, Anjon xalqi uchun tur beradigan inson keldi, o'shaning uchun qo'rqmasa bo'ladi. Baribir suhbatimiz oxirida bir narsani so'rab o'tishimiz kerak. Siz mana aytyapsiz, chempionatda maloqa o'rinlar uchun kurashamiz deb endi aytilyapti. Baribir har bir murabbiy o'z oldiga maqsad qo'yadi. Qachon biz ham general bo'lishni orzu qilamiz? Anjon klubiga o'xshagan endi to'g'ri vaziyatdan kelib chiqib aytyapti, sharoitdan kelib chiqdi. Lekin 7-chi o'rin uchun kurashamiz degan. Rezavoy o'rin uchun demoqchisiz, hali. Endi shunaqa davrlardan ketdik. Endi mana o'sha aytganda yaxshi niyatga ham ko'p narsa bog'liqda. Ortuni yaxshi niyatda yaxshi qilish kerak. Rahbariyat 10 taligiga dedi. Men 7 taligiga dedim. Rahbariyat bilsangiz, yilli davomida Andijonda 1 yilda 4-5 ta murabbiy almashgan kuni bo'lgan. Mavsum oxirigacha ishonamiz deyishdi. Men ham mavsum oxirigacha tarkib bilan o'zim uchun ham maqsad qo'ydim 7 taligiga deb. Lekin mana mana shu yoshlarni bu yil o'zigina saqlab qolsak, keyingi yil yanada tajribali o'yinchilarni xotirjam qo'shganning hisobiga keyingi yil misol 5 talik. Yana bir yil o'tib, hali zinani ham bosqichma-bosqich ko'paytirish qo'yish iloji bo'lmaydi. Lekin nomdor o'yinchilarni yig'ib olib turib ham 8-9 o'rinni olgan kunlarni ham ko'rganmiz. Uzoqi bir yaqin 3 yilda xudo xolasa biz ham mana 3 taligiga, Liga chempionatiga xudo xolasa shu tempda davom etsak, shu tempda jamoa rahbarlari qo'llab-quvvatlasa, xudo xolasa yaxshi natijalar bo'ladi. Mana qarshimizda Qizilqum jamoasining bosh murabbiyi Hamidjon Aktam turibdi. Mana kuni kecha xorij ziboridan, yig'inidan qaytib keldinglar. Ko'nglingiz qanchalik to'ldi? Mana bir qator uchrashuvlarni nazorat sinov uchrashuvlarida ijobiy natijalar qayd etildi. Bu qanchalik chempionatga o'z ta'sirini o'tkazdi? Endi bu o'rtoqlik uchrashuvlari baribir bu ofitsial emas, u bilan chempionatdagi o'yinlar baribir farq qiladi hammasi. Biz unga natijaga ham e'tibor qilganimiz yo'q, to'g'ri. Yaxshi natija deyiladi, lekin men unga e'tibor qilmayman. Sababi oldimizda hozir uzun chempionat turibdi. Buni munosib qatnashimiz kerak. Xorijda yaxshi tayyorlandik. Yaxshi har yilgidan mana shu holatim davomida bu yil komandadan ko'nglim to'q. Nihoyat Qizilqumda ham hali moliyaviy 2-3 yil ancha qiynaldinglar. I o'zingizlar xohlagan o'yinchilarni mana hozir safga jalb qilib, eskilarni ham qaytardingiz. Darvozabon Ignatiy Nesterov bilan shartnoma uzaytirildi. Demak, muxlislar Qizilqumdan bu yil ijobiy natijalar kutishga haqlimi? Ha, haqli. Nimalarni va'da berishingiz mumkin bu yilga? Medallar uchun to'xtaysiz.
Hiç kimini koyarmıyım. Seleksi şimdi de çok güzel. Seleksi ondan güzel bir adam. Bu oldu işlerge aman. Yani sağ ol. Bunyodkor jamoasining bosh murabbiy vazifasini bajaruvchi Marat aka Muftaxuddinov hozir qarshimizda. Marat aka, вот сейчас закончился жеребьёвка, да? Но это не имеет значения, с кем в первом туре встречаться, потом в конце это всё равно это чемпионат длинный, и со всеми будете играть. Что выгоднее команде, так начинать, как начинать там со слабым соперником или с намного трудным первые туры и сыграть и потом там набирать там и удачно было потом? Ну, я думаю, сейчас таких явно слабых нет. Поэтому чемпионат начинается, он, как обычно, свои есть трудности, поля есть, скидка поля. Допустим, техничной команде нужно хорошее поле, а такой, как вы говорите, слабое, она будет играть, естественно, биться будет. Поэтому, я думаю, разницы нет. Единственное, что первый месяц, месяц-два будет где-то, может, в каких-то регионах поля. А я думаю, так команды все ровные. А селекционная работа клуба удовлетворяет вас? То, что провели до этого? По селекционной работе, ну, я что скажу? Два лидера ушли? Да, мы по возможности нашли замены. Но как они будут выглядеть, уже посмотрим. В течение чемпионата. Он скажется, да, вот этот тренер Кобылова? Я думаю, да. Это ребята уже как бы были сыграны у нас, наиграны. Ну, посмотрим, сезон покажет. Мы селекцию как таковую не вели. Ну, вы сами понимаете, каждая команда по возможности, какие возможности есть, поэтому мы стараемся все-таки упор делать на нашу академию. У нас сейчас в резерве. В резерве будет у нас большая группа молодых ребят, наших воспитанников. Поэтому мы курс ведем такой, чтобы наши воспитанники больше играли. Приглашение нападающего Тамиу по каким критериям? Вы сами следили за этим игроком? Да, да. Мы, у нас, в принципе, даже в прошлом году был с ним разговор. Но так получилось, попросили. Он второй круг играл в Казахстане, да. Ну, в этом году подключился к нам. Я думаю, футболист хорошего качества. Есть хорошие у него качества. Ну, над плохими будем, над слабыми будем работать. Сегодня встреча болельщиков была, клуб Бунёткора. Они задали вопрос руководителю клуба, то, что они соскучились по победам, по чемпионству. Что можете обещать по этому поводу, главный тренер? Я в шансе. По чемпионству. В принципе, все возможно. Вот если учитывая в том году учетом сыгранных матчей, и много у нас ничьих было, не запланировано, вот посчитаем эти ничьи, мы вполне могли второе место занимать. Так как получилось, ну, сами знаете, тот момент, пандемия, где-то может кто-то не готов был, поэтому будем стараться во всяком случае. Удачи вам. Спасибо.